Kecha tarqalgan xabarlarga ko'ra, Toshkent axborot texnologiyalari universitetida trollar fabrikasi o'z ishini boshlagan. Bu haqda jurnalist Dilbar Ismatullayeva o'zining maqolasida taxminlarini bildiradi. Bugun biz ushbu oliygohga tashrif buyurdik va jurnalistning maqolasi nomi tiliga olingan oliygoh prorektori Fayzulla Agzamov hamda oliygoh matbuot kotibi G'ulom Nazarovlarni suhbatga tortdik, lekin ular jurnalist Dilbar Ismatullayevaning shubha gumonlarini rad etishdi. Ya'ni bu joyda hech qanday trollar fabrikasi mavjud bo'lmaganini ta'kidlashdi. Hozir biz Dilbarni suhbatga tortamiz. Dilbar, kechagi maqolangizda aynan shu Toshkent axborot texnologiyalari universitetida trollar fabrikasi ish boshladi degan taxminga kelishingizga qanday asoslar mavjud? Birinchidan, ish boshlanish jarayoni haqida gapirib boshlasam, bir o'rtog'im, unga ishonchli odamlardan iborat 10 kishilik taxminan jamoa kerakligini va biz uni ishonchiga kirgan odamlar bo'lganimiz uchun bizga ishonayotganini aytdi. Uning taklifiga ko'ra biz prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev va Abdulla Aripovga nisbatan ijtimoiy tarmoqlarda bildiriladigan har xil salbiy kommentariylarga javob qaytarishimiz kerak va buning uchun bizga pul to'lashadi. Shu taklif masalasida keyinchalik menga telefon qilishdi. Keyinchalik aniqlanishicha menga telefon qilgan qiz shu tatu prorektori Fayzulla Agzamovni sekretari ekan. Qo'ng'iroq natijalariga ko'ra ular haligi o'rtog'im menga bildirgan taklifini yana qayta takrorlashdi. Ya'ni o'sha bir nechta Facebookda akkauntlar ochishim, bitta profilimdan kirib turli xil fikrlar yozishim va boshqa profilimdan kirib o'zim fikrimni ma'qullashim, xullas trolling. Shu ish bilan shug'ullanishim kerak va gapni oxirida ular bu ishga menga pul to'lashlari haqida ham aytib o'tishdi. Aynan shu masalada avvaliga norozilik bildirdim. O'rtog'imga ham qilayotgan ishi to'g'ri emasligini ta'kidladim. Keyinchalik gap nimadaligini, ishni tepasida kim turganligini, loyihani kim moliyalashtirayotganini bilishga qiziqishim sababli guruhga qo'shilishga rozilik bildirdim. Lekin bu paytga kelib, meni bu ishga taklif qilgan qiz va o'rtog'imda menga nisbatan shubha uyg'ongan ekan allaqachon. Ya'ni ular sizni aynan shu trollar, ya'ni fake akkauntlar loyihasiga jalb qilmoqchi bo'lishdi. Shunaqa, aynan shunaqa voqea bo'ldi va men keyin ularni guruhiga bir o'rtog'imni yordami bilan qo'shildim. U yerda taxminan 12 tacha kishi bor ekan guruhda. Ularni ba'zilar tashkilotchilar, ular orasida tatu prorektori Fayzulla Agzamov, meni ishga taklif qilgan o'rtog'im, menga telefon orqali bog'langan qiz va boshqa talabalar, bilishimcha talabalar bor edi. Keyin guruhni video screenga oldim. Video screenlarni oldim guruhni. Keyin oradan bir soatcha vaqt o'tmasdan meni guruhdan chiqarib yuborishdi. Va shunda bildimki, shubhalarim to'g'ri, ya'ni ular meni bu ishga qo'shmoqchi emas va ular haqiqatan ham shu trollar kompaniyasini tashkillashtirishmoqchi. Demak, sizga aytishlari bo'yicha bu guruhdagi a'zolarni maqsadi aynan shu ijtimoiy tarmoqlarda prezident va bosh vazirga nisbatan bo'layotgan har xil salbiy ma'noli gaplarga qarshi izohlar yozish bo'lgan. Ha, aynan shu bu haqida men tarmoqqa joylagan video skrinda ham aynan Fayzulla Agzamov tomonidan yozilgan va shu prezidentimiz va Abdulla Aripovga nisbatan ishlatilayotgan ig'vo kommentariylarga munosib javob qaytarish va ishning natijasini bilishimiz uchun har bitta kommentariyni skrinshot qilib guruhga yuborib turish haqida topshiriq berilgan. Meni guruhdan chiqarib yuborishdi. Men nega guruhdan chiqarib yuborilganligim haqida o'rtog'imdan so'raganimda, o'rtog'im menga ro'yxat allaqachon tasdiqlab bo'lingan. Siz keyingi ro'yxat tuzilishini kutishingiz kerak. Siz bizga xo'p degan javobni berganingizda, biz allaqachon guruhni shakllantirib bo'lgandik deyishdi. Guruhga ortiqcha odamlar kerak emas deyishdi. Keyin men
yangi guruh tuzilsa ham, agar meni baribir jalb qilishmasliklarini sezganligim sababli Fayzulla Agzamovni Telegramdagi shaxsiy sahifasiga xabar yo'lladim. Ya'ni assalomu alaykum, men shu ishda ishga qo'shilmoqchiman. Gruppaga qo'shilganda meni gruppadan chiqarib yuborishdi. Buni sababi nima dedim? Ular aytishdiki, guruhimizning asosiy a'zolari TATU talabalari. Biz sizni tanimaymiz. Siz haqingizda yaxshi ma'lumotga ega emasmiz. Keyin biz sentyabr boshlarida yig'ilish qilamiz. Yig'ilishda siz haqingizda yaqinroq bilamiz va bizni talablarimizga qanaqadir ma'noda mos kelsangiz, biz sizni guruhga olamiz deyishdi. Xo'p dedim. Keyin Toshkentga kelishim bilan xabar topdimki, majlis, ya'ni yig'ilish allaqachon o'tkazilgan va ular meni chaqirishmagan. Men Fayzulla Agzamovga yana xabar yozganimda ular o'zim sizga xabar beraman shaklidagi qisqa xabar bilan kifoyalanishdi va shundan keyin men guruh haqida boshqa ma'lumot ola olmadim va ma'lumotlarni oshkor qilishga qaror qildim. Tushunarli. Mana bugun men bilan prorektor Fayzulla Agzamov va universitet matbuot kotibi suhbatlashdi va ular siz bildirayotgan da'volarni asossiz ekanini aytishdi. Ularni aytishi bo'yicha bu guruh faqatgina kelajakda tijoriy maqsadda foydalanadigan loyihalarga loyiha a'zolarini yig'ish maqsadida ochilgan bu guruhlar va u hech qanday trollik yoki hech qanday ijtimoiy tarmoqlarda izohlar orqali fikr ta'siri o'tkazishga aloqasi yo'q guruhlar deb aytishdi. Sizning fikringizcha bu qanchalik asosli bo'lishi mumkin bu gaplar? Uchrashuv paytidagi kayfiyatimdan ham bilingan bo'lsa kerak, albatta men bunga ishonganim yo'q. E'tibor qilgan bo'lsangiz, ular aytishdi, biz siyosatga aralashmaymiz. Biz shunchaki tijoriy maqsadda ochganmiz bu guruhni deb. Agar ularda siyosatga aralashish maqsadi bo'lmasa, ular nima uchun guruhda prezidentimiz va Abdulla Aripovga nisbatan ishlatilayotgan shu qarshi fikrdagi kommentariylarga javob yozishimiz kerak, mazmundagi xabar qoldirishdi yoki o'sha video skrinda ko'zingiz tushgan bo'lsa, A. Xo'jayev ismli Telegram foydalanuvchisi tomonidan endi qanaqadir ma'noda tanqidiy yoki muxolif postlar, shunga o'xshagan materiallar joylab boradigan 7-8 ta sahifalar, ularda qancha odam a'zoligi, shu kabi batafsil ma'lumotlar yig'ib guruhga yuborilgan va ularni shu bo'yicha ishlashi aytilgan. Agar ular siyosatga aralash niyatida bo'lmaganda, bu ish ularga nima uchun kerak edi? Keyin ularga men pulni nimaga taklif qildinglar unda deb bergan savolimga ular biz sizni sinamoqchi edik deb aytishdi. Agar haqiqatdan ham ularni maqsadi shu bo'lgan taqdirda ham ular meni pul taklif qilib sinashga qanchalik haqli? Bunga ularning haqqi bormi? Men dastlab bu loyiha moliyalashtiriladi deb o'ylagan edim, lekin hozir siz, men va Fayzulla Agzamov bilan bo'lgan uchrashuvda ular aytishdiki, bu loyiha hech qanaqasiga moliyalashtirilmaydi. Agar rostdan shunaqa bo'lsa, haligi men bilan telefon orqali bog'langan qiz aytgan pulam to'laymiz degan gap qayoqdan chiqdi? U gap, masalan, sekretarni o'zidan chiqqan gap bo'lishi mumkin emas. Masalan, men kimnidir qo'l ostida ishlasam, men o'zimdan o'zim borib shunaqa degan gapni aytmayman. Meni fikrimcha, bu loyiha haqiqatdan ham kimdir tomonidan moliyalashtiriladi va hozir e'tibor qilayotgan bo'lsangiz, masalani eng quyidagi qismi qatlam talabalar, sekretar javobgar bo'lib qolyapti va tepadagilar suvdan quruq chiqayotganday vaziyat bo'lib qolyapti. Men xohlardimki, masalan, o'sha ishni oxirigacha yetishga meni o'zimni kuchim yetmagan bo'lishi mumkin, lekin masalan, boshqa ommaviy axborot vositalari birgalikda harakat qilib, bu ishni oxirigacha yetishi va hamma muammoni sababchisi, hamma aybdor quyidagi talabalar bo'lib qolishini xohlamasdim.